Eng birinchi zikr inson uyg'onganda bo'ladi. Uxlab yotuvdi, uyg'ondi, ko'zi ochildi, o'zini, demak, uyg'onganligini bildi, hayotga qayta yana qaytganini his qildi. Chunki uxlaganda hech narsani bilmay yotgan edi. Agar Alloh xohlamasa, turmay ham qo'yaverar edi. Ko'pchilik yotganidan keyin turmay qolyapti. Ana yarim o'lik bo'lgan odam uyg'ondi, o'ziga keldi, hayotga qaytdi. Ana shu yerda nima deyish mumkin? Boshqalar nima deydi? Xohlagan gapini aytadi. Birov "Yana ozgina uxlasam bo'lardi", deydi. Birov "Voy, kech qolibmanu, falon yerga borishim kerak edi", deydi. Yana kimdir "Choyni kim qaynatadi?" deyishi mumkin. Nima desa deydi. Lekin mo'min inson, musulmon inson, zokir inson "Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana va ilayhin nushur" deydi. Ma'nosi, bizni o'ldirganidan keyin qayta tiriltirgan Allohga shukurlar bo'lsin va faqat u zotni o'zigagina yig'ilib borish bor.